Am agățat-le de soară un slab la mami, ne gheamă de soară la bugumbez. Și mi-a luat tot chinul ne-a namazat la damol și a arăgat pe la unul de slab. Mănă de slab simulatorul și e unul de slab, nu-i da, mănă și e dan, mi-a nu uiți gara și e dan. E pasez, va? Ana bune, mașina e zbelebe, va bune? E acolo, e acolo, e acolo, e acolo, e acolo, Neni col că tot de boga ma. Cine nu tinde la? Neni col de tot de cinșate ma. Bu bu inda. Ar col zădan zăda și la bazaram. Mana mana de cele. E col că tot de boga ma. Mana de nu de cinșate mana. Ana mana mana bosas boskan is jangkin. Isla. Mana. Mana dia udah gay. Beli kita mana bos saya jaga dosla. Bos ka mana bos musim dia siapa kau bawa. Mana mana karagan izda mana bu iskan bus gan izda isi gochi lad va mana beokka mana mana beokka mana bu hudam charas mana beral gan isan bitta bus e jagar usiga eto bus e jagar mo sunan sesi va mo sunan isi gnu pasi mana bi eda yokol gochi charas mana kuse koyel gan mana sini isi bitta bus e jagar isse gochi lad Ba mana bi koychan da xmer ya mana shu bo'lsa edaga. Mashina ediga yo'qolg'i qo'ydiriladi. Men yo'qolg'i to'ldirib olganman shuning uchun otmenan bo'lsaman. Va Men mana mana bu qizil charaxni turibdi, o'shani ustiga bitta bo'lsa edaga, ish bila yo'qladi. Va mana men derazasini ochib qo'y Oggi poi c'è la zambe là adesso. Ma niente di tutti che possiamo. Vado sulla carità non posso che non mi sdò più da chi Sturli zada Nialane cosa tade Bisa ozer Palizia zada ci sono bocia ramza Yoki Bir orta cinayet planıza. Yani orta bir şey. Nakın bir şey. Кем бунда дослар, сизлар өзүңүзгө уй сатып алышыңыз мүмкүн, машина сатып алышыңыз мүмкүн дослар. Мен дослар, биз полиция ишин кылабыз. Мана көкчөнү сүгө битеп болсамыз ва биз авита ишин кылса агар 19800 сом пул берер экен. Мен чатты болсамыз Ve bize özü polisya moşinasını beradı. Mene indi dostlar. Belgini ortadan boramayız. Bize oğrunu kovuşumuz gerek beradı.
Ana dostlar, ana şu maşinle vuruş gerek dostlar. Ana şu maşinle. Vay dostlar, toktayım da. Mana dostlar, biz endi politsiyachi ishini qilib va biz poyga o'ynaymiz. Biz 6000 taklif qilibdi, mayli. Rozimiz. Poyga o'ynaymiz dostlar. Ya'ni ana shu belgilarning ortidan boramiz. Ana dostlar, yuttik, bizaga 6000 qo'shdi. Mana bu yerda ko'rsatilgan, mana dostlar, pullar va dostlar, pullar bilan mashinani olish mashina olish kartochkasi berilgan dostlar. Mana shu har xil zadachilarni bajarsangiz agar pullar qo'shilaveradi. Mana do'stlar, endi qorong'uda do'stlar o'g'irlik qilamiz. Qorong'uda birorta jinoyat qilishimiz kerak. Bostik 10000 bita jinoyat qilsa agar 10000 so'm pul berar ekan. Rozimiz. Mana. Biz garaj mana bu eshikni och, bagajni ochib qoldirish kerak desa, bar ochib qoldirmasa agar ochishni so'raydi. Mana shular vaqt ketdi. Va xato yuribmiz do'stlar. Do'stlar, bizdan 2 minut vaqtimiz bor. Mana shu 2 minut ichida. Mana shu 2 minut ichida do'stlar, ana shu yoqqa borish kerak. Do'stlar, 1.5 minutdan ko'proq qoldi. Mana yetib keldik do'stlar.
Mana dostum un exemplu verde. Deci bugünkü videomuz klasiga kamp oldu. Bugün biz iki de zadaçını bozardık. Albatta kendi videolarda özümüzde uyuz otup olamız işle. Karoç işle köp. Maşina satıp olamız işle. Dostlar, ahirgisi, ahirgisi dadaçını bacarıp, keyin videonu tıkatamız. Yo dostlar bu bunu qila olmadik dostlar bizda kichini. Qarochi dostlar mali. Videonu tıkatamıza. Mali dostlar bugünkü videomuz yok lan böyle. Like ve abone bölüp koyunlar dostlar. Sağ olun, salomat bo'ling do'stlar.